Xitoy bugun cho'ng qirg'inni rasmiy boshlab, Uyg'urumning ko'zlari yoshlab qoldi. G'ururini qonlar bilan yuyib paklab, iymonliqlar jangga qadam tashlab qoldi. Mal'un Xitoy tugitalmay seni chanab, turmularga nohaq tashlab sotlab qoldi. İmanыңni, vicdanыңni yurgin axlab, sende faqat dodil qasam kamlab qoldi. Bu vahshilik, yovuzlikni dunyo anglab, manfaatlar g'olib keldi, to'xtab qoldi. Yurivergin o'z yo'lingga haqni yo'qlab, fursat bizni manzillarga boshlab qoldi. Ular shundaq atalar edi. Abdurrahim Abdullah. Hamma shoir onamla dedi. Atılları yo'qmikan asda, ular shundaq atalar edi. Yo'lvasnimi qo'ygan havasda. Ular shundaq atalar edi. Ne güzeller bo'lganti şeyda, xanjar bo'lib qadalar edi. Bo'lsin mal'un har joyda payda. Nəzisinin uçudu çolpan, qılıcıdı tağının yalqını, vətən işqi oqlarga qalqan, ayıqıda qanның dılqını. Yenilərgə rəhmət oquldi, cəngah bilən untuldu oqya, küseylərgə dastan pütüldü, qılıç bilən yaraldı dünya. Biz ataldıq bəzmədə yigit, can atalar cənglərdə şehid. Toqaç bersa anam tonurdun, erik bergen atam cenglerde, köynek bersa anam matadın, bayrak bergen atam zeperde. Men yıkılsam anam yığladı, atam silkip mindirdi atqa, japalada rasa tavladı, xar qılmay dep yavlarga yatqa. Min jigitning mehnet lərzi bar, qo'lidagi har bir qadaqda, har kulkamning putmas qarzi bar, u ishlatgan xanjar sadaqda. Biz ataldık bazmida yigit, can atalar janglarda shahid. Millat söygen dinsizlik emas. Abduri Nazigül. Ulug' Allah yarattı bizni, yorilishing odam mendin deb. Yarattığı aqlni birga, ishlatgin ham qiptur sabab deb. Yaratdi ham necha ming millat, Allah hukmi millatni birga. To'nimasang millating o'zing, qarshimisan Allah hukmiga. Uyg'urliging unutma desam, chalım valla qopdi dinsiz deb, badam doppa milliy xasliq bu, Uyg'ur desam, o'ngdinglar ajab. Erler kaysi badam doppini, yarashatdi Uyg'urlik urg'ub, kalla desam poqilchaq debla, büyüm qopdi hijabdan tushib. To'g'ri debla yaqamni tutdim, chala büyüm chala mollaga, hijablining to'sish haddimmi? Erkin tollang yağlıq doppila. Millat söysem dinsiz chiqarsang, nadin tapding mundaq pativa, sabab qilmay tilab yatamdiq, tirishqanni ko'ralmamdiq ya. Qerindishing chiqirib kofir, bo'lmoqchisan qandoq musulmon, chin musulmon beramti azar qerindashqa ham to'qib yolg'on. İslam dini eng ulug' dindir. Bir mulama ta'turga so'rab, u etiqad emasdir padoz, bo'lma vazxan kaladek mo'rab. Dinim İslam, milletim Uyg'ur, deymiz dildan millat söygenler, millat söygen dinsizlik emas, açqın ko'zing ta'tir yurganlar. Uyg'urumdur ajdod varisi, ismi ulug' Uyg'ur uyultash, yo'qolmasin o'zlik g'ururlar, hammamiz bir Uyg'ur qerindosh. Jismim Uyg'ur, ruhim etiqad, otalarman Uyg'ur musulmon. Bilim Qural kütmekte tanglar, pəxrim mening Uyg'ur her zaman. Yatsıraş Kündüzay Hamid. Algı qarab mağsı putimiz,
buyruq bergen əsliminimiz. Durbun kabi közlər maraqçı, iza tapqan nazuk hisimiz. Hisimizde acayip dünya. Boran çapqın cudulluq hava, bazı külər yıqımlıq quyaş, hatta qatar yok ana dava. Tabiatning to'rt xil fasli bor. İçimizde to'rtdan to'rti yor. 256 xilidan barcha shay'i nasiba olar. Tabiatning buyuk qonuni beg'ishlidi bizga Uyg'urlik. İlim bilan aql topqaymiz, yatsırsak endi yo'qaymiz. Davr chaqi alg'imaqda. İnsanlık o yüksek nişanı, gurur birle dasturup yaşaş, her Uygur'nun bolsun fermanı. Uyghur bulmak tez. Merhum şair Rozi Said'nin Dehqan bulmak tez namlıq şiirga taqlid. Abduri Abdulhamid Uyghur. Besivaldi Türkistanni Xitay degen pes. Qanxo'rliqda hech bir millat Xitoyga yetmas. Uyg'urimning tatib zulmü az emas. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Azaldilla Uyg'urimning yeri Türkistan. Dini İslam mizani ve ahlaki Kur'an. Mümin bulgaç kafir zulüm salmoqda şu an. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Qanxo'r Xitoy Fir'avndek zulüm salmoqda. Uyg'urimni qurbanlik qo'y kabi qirmoqda. Mazlum Uyg'ur zulümlardan zar jig'lamoqda. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Qirar Xitoy Uyg'urimni atomlar etib, apyun zahar aydiz vaba kesel tarqitib, olimlarni o'ltirmoqda terrorga chetib. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Her kunliki sansız buvaq bular qatliam, nola qilar zulümlarga chidolmay avam. 30 yıldır bu qanxo'rlik qilmoqda davam. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Xitoy deydi el so'ygani milliy bo'lgunchi, iman islom o'rgatgani deydi terrorchi, bosh etgani ishlatadi toki o'lgichi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Hiç günahsız sansız Uyg'ur yatar zindanda, urar, qiynar, hem öldürer Xitoy pinhanda. Xitoy kabi qanxo'r jallat yo'qdir jahanda. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Ata anamiz o'gitalmas bizga islomni. Ular mecbur yoshurishga ishonch imanni. Çünkü Xitoy azdi qirdi ko'p musulmonni. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Örter dilni Uyg'urimning faryodin alisi. Ko'p qiynag'ach Xitoy degan itning balasi. Bu zulmga hech bir elning bo'lmas qarisi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Dünyadaki dozaq goya Şarkı Türkistan. Öz yurtimiz özümüzge bulmaktı zindan. Köz yummağın dünya buna Uyghur mu insan. Anglı jahan bu dünyada Uyghur bulmak tez. Ming japada Xitoylardan qutulsak keçip, billi chiqar hain jasus bizge agishib, can baqdu chet eldimu Uyg'urni setib. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Mazlum eldep ko'p davlatlar quchoq ochadi. Hain yo'lga tikan tashla to'pa chachadi. Dard baloga bizni qo'yib o'zi qochadi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Nega barsa hainlardan qutulanmaymiz. Qaysi do'st, qaysi dushman taniyolmaymiz. Chet eldimi hech xotirjam yaşayolmaymiz. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez. Çünkü ular gah ziyali, gah ticaretçi, gahi mulla, gahi alim, gahi payvatçi, gah muhacir, gah mujahid, gah sahavetçi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tez.
yurtda jihad farzul ayin desa olimlar. Nada jihad qilsang o'xshash deydi xoinlar. Agishudu xoinlarga nodon joyillar. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Xoin deydi el vatandan so'ralmaymiz deb. Qo'rqaq deydi yovga qarshi turolmaymiz deb. Jahil deydi ör Turkiston qurolmaymiz deb. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Xoinlarning so'zi jahillarga yaqudu. Golna aldab saqni setib jonni baqidu. El söygenni milletçi deb chetki qaqıdu. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Murtad deydi öz sepiga kirmaganlarni. Jahil deydi sening to'g'ri demaganlarni. Olim deydi elni hanga ishtirganlarni. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Xitoylarning parchilishi yetmaydigandek Çaçar elni pitni bilen xoinlar qumdek. Sarsan yurar Uyg'ur her yan vatini yo'qdek. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. It xoinlar qonxo'r zalim Xitoyni do'rab, jon baqidi o'z xalqining qinini sho'rab, davlat qursak yiqinidu ulini ko'lab. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Zorlavatsa yurtda xalqi zulm kulpatda, bir tup nadan düşman izlab yurishar chatda. Bu sarangli qo'shalqla yovni albatta. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Turkistonda jihad fariz emasligidek, chatdan düşman izlar Xitoy yetmasligidek, shahid bo'lsak Alloh jannat bermasligidek. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Pitnixo'rlar el söygenni deydi millatchi. Vatan xalqim deganlarni deydi bid'atchi. O'z xalqiga o'ri qazar xoin itbatchi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Uyg'urimning hech bir ishi ilgari kelmadi. Xoin setib düşman qirib aram bermadi. Munofiqlar ko'p bo'lg'achqa birlashalmadi. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Uyg'ur bo'lib yashash ancha osonmi emas. Noahillar Uyg'urlikqa qilolmas havas. Yovdan qo'rqib Uyg'urlikdan tandi nurg'in pas. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Tanalmayman Uyg'urlikdan chunki men Uyg'ur. Yaşalmayman xoinlardek bar menda g'urur. Qiynalsammi Uyg'ur bo'lib yashayman majbur. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Aslim Uyg'ur, naslim Uyg'ur, ajdadim Uyg'ur, dadam Uyg'ur, anam Uyg'ur, avladim Uyg'ur. His qilaman Uyg'urlikdan sharaf va g'urur. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Shukri Alloh, Xitoy qilmay Uyg'ur qilibsan. Yovg'i dunyo Uyg'urimga iymon beribsan. Qiynalsaqmi haq islomda ching turg'izibsan. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Ey Allohim, umidlarim faqatli senda. Rahim qilgin Uyg'urimga biz sana banda. Bak hadidan oshdi Xitoy qonxo'r sharmanda. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Ulug' Rabbim öz fazlingdan bizga birlik ber. Uyg'urimdan Xitoylarning zulmini ko'tar. Xorlanmoqda Uyg'ur shu an quldunmi battar. Anglı jahan bu dunyoda Uyg'ur bo'lmoq tas. Bugungi programmamiz mushiyada oxirlashdi. Diqqat berganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar aziz qarindoshlarim.